Assalomu alaykum. Ayol necha yoshgacha farzand ko'rishi mumkin? Men hozir 30 yoshdaman. Farzandim 6 yoshdan oshdi. Yuragimda ozgina muammo bor. Lekin farzand ko'rishni Alloh menga nasib qildi. Kesir-kesish yo'li bilan emas, o'zim tug'a oldim. Alloh shunga yo'l berdi. Endi farzand ko'rganim, necha yoshgacha farzand ko'rganim menga ma'qul. Chunki katta yoshga o'tganim sari so'yli qotib qolishi mumkin, yana har xil kasalliklar paydo bo'lishi mumkin degan so'zlarni ko'p eshitaman. Sizga oldindan rahmat. Ayol kishi endi albatta 35 yoshgacha farzand ko'rgani yaxshi. Chunki 35 yosh, albatta 40 yoshda tug'ayotganlar ham bor. 50 yoshda tug'ayotganlar ham bor. Mana hozir pressaga qarasak, internetga qarasak, bu narsalar hammasi bor. Ammo lekin har xil kasallik, ya'ni nasliy kasalliklarni oldini olaman desa, mana Down kasalligi bor, hali screening degani bor. O'zi umuman ginekologiyada qiziq narsa bor. Agar menimcha adashmasam, shu 24 yashar qizlar turmushga chiqib birinchi marta tug'ayotgan bo'lsa, shunday istoriyasi ustiga Staraya Pervorodka deb yozib qo'yishadi. Hozir bu narsani yozishadimi yo'qmi aniq aytolmayman, lekin bu narsa bo'lgan. Bu diagnoz Staraya Pervorodka. Ya'ni birinchi marta 24 yoshda tug'ayotdimi, unga mana shu diagnoz qo'yilgan. A nimaga qo'yilgan? Buni bir uni kamsitish uchun emas, shunga ko'proq e'tibor beringlar. Bu katta yoshda tug'ayotdi degan gap. A endi 30 yoshda, 35 yoshda ikkinchisini tug'ish bu juda ham qo'rqinchli narsa emas. Ammo lekin siz 40 yoshgacha yurmang. Endi yuragingizda muammo bor ekan, bitta farzandingiz bor ekan. Ana shu farzandni o'ylang. Birinchidan yuragidagi muammoni hal qiling, kardiologga murojaat qiling. Agar yuragingizdagi muammo ikkinchi farzandingizni dunyoga keltirishingizga, uni tug'ishingizga hech qanaqa bir muammo yaratmasa, ana unda unga harakat qiling. Chunki ikkinchi farzandni tug'aman deb bitta farzandni onasiz qoldirish, menimcha bu noto'g'ri fikr. Har bir ona o'zi tuqqan farzandini o'zi voyaga yetkazib, undan orzu-havas ko'rishga haqqi bor. U bitta bo'ladimi, 10ta bo'ladimi, lekin baribir usisi farzandingiz. Shuning uchun shu muammoni ham juda chuqur o'ylab ko'ring. Yuragingizni oldin tekshirtirib, o'zingizga uverenni bo'lganingizdan keyingina, undan keyin keyingi farzandga harakat qiling. A sizni yoshingizni bu yerda ahamiyati yo'q. Balkim sizga kardiolog yo'q, 1 yil, 2 yil, 3 yil davolanasan, keyin harakat qilgin desa, siz undan hech ham aziyat chekmang. Davolaning, o'zingizga qarang, birinchi navbatda o'zingizni sog'lig'ingizni o'ylang. Ana undan keyin bola masalasini ko'ndalang qo'yasiz. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Meni boshim oldin juda ko'p og'rirdi. Hozir Xudoga shukr deyapman, bezovta qilmaydi. Lekin oxirgi 5-6 yil davomida xotiram juda ham pasayib ketyapti. Borgan joylarim, kirgan eshiklarim, gapirgan gaplarim, odamlarni eslab qola olmayman. Ertalab kimga salom berdim, unda kimni ko'rdim, esla olmayman. Jahlim chiqadigan bo'lib qoldim. Tak, endi yuragimni yuragim tez-tez uradigan, keyin tez-tez grip bo'ladigan bo'lib qoldim, ya'ni immunitet pasaygan. Ertalabdan kechgacha ishlamasdan yotkim keladi. Kechasi uxla olmayman. Ko'p davolanyapman. Keyin dovdirab qolish odatini chiqardim. Hozir yoshim 30 da. Endi mana shu narsalar meni ko'proq bezovta qilyapti. Qaysi vrachga ko'rinishim kerak? Qaysi vrachga murojaat qilishimni bilmayapman. Har xil diagnozlar qo'yilyapti. Iloji bo'lsa biror javob yozib yordam bersanglar. Borish kerak bo'lsa qabulingizga boraman. Tushunarli. Agar mana bunaqa shikoyatlar ko'p bo'lsa, mana oxirini o'zingiz juda to'g'ri aytdingiz. Ya'ni kerak bo'lsa
qabulingizga boraman degan so'z. Ya'ni shunda yuzma-yuz gaplashib, sizni mana shuncha qo'yilgan diagnozlaringizni birma-bir ko'rib, haqiqatda nima bo'lgan, boshingizda nima bo'lgan, qo'lingizda qanaqa analizlar bor, nimalar bor, shuni biz o'z ko'zimiz bilan ko'rsak, ana shundagina sizga qaysi vrachga borishni tavsiya qilib berishimiz mumkin. Haqiqatdan ham sizga yordam bera olishimiz mumkin. Shuning uchun ilojini topsangiz, qabulimga keling, telefon qilib. Bu qabulimga kelish uchun ekranda chiqib turgan telefon raqamiga murojaat qilishingiz mumkin, Telegramdan menga yozib yuborishingiz mumkin. Shunda qabulimga kelasiz, endokrinologiya ilmiy tekshirish institutiga. Assalomu alaykum. Mening yoshim 24 da. Bundan 2 yil oldin turmushga chiqdim. Farzandimiz yo'q. 20 yoshdaman. Hayz ko'rish buzilgan. MRT-ga tushgan paytimda boshimda muammo chiqdi. Arahnoidal kistadi. Neyrohirurgga murojaat qildim. Kavinton oldim, aloe, B6 ukollarini oldim, ginekolog shifokor Dastinex tabletkasini yozdi, uni ham ichib ko'rdim. Lekin holat o'zgarmadi, tez-tez bosh aylanishi. Bir haftadan beri ko'kragimda sut kelishi to'xtamadi. Befarzand bo'lib qolishdan qo'rqaman, opajon maslahat bering, iltimos oldindan rahmat. Endi gipofiz MRT qilingandagi mana bu arahnoidal kista bu neyrohirurglarni muammosiga kiradi. Agar bu arahnoidal kistani birinchidan razmerini bilish kerak. U qanaqa razmerda, qayerga qanaqa o'zini faoliyatini ko'rsatyapti. Shu sizni tomografiya qilganingizda gipofiz bezi qanaqa? Nima uchun sizda hayz ko'rishda buzilish bor? Ya'ni ginekologlar nima deyshyapti? Ginekologik analizlaringizda nima bo'ldi? Mana o'zingiz yozyapsiz. Prolaktin gormoni juda yuqori chiqdi deb. Agar prolaktin gormoni yuqori chiqqan bo'lsa, tireotrop gormon qanaqa chiqdi? Bunga ham ahamiyat berish kerak. Agar tireotrop gormon yuqori chiqqan bo'lsa, faqatgina Dastinex bilan biz bu muammoni yechimini topa olmaymiz. Agar sizda imkoniyat bo'lsa, demak, mana shu subtitrda ko'rinayotgan mana shu telefonga murojaat qilib, siz bir tibbiy ko'rikka kelib ketishingiz mumkin, ya'ni endokrinologiyaga. Endokrinologiyada bir uchrashib, sizni hamma qog'ozlaringizni, ya'ni mana shu analizlaringizni, MRT snimkalaringizni yaxshilab ko'zdan kechirib, o'zimizdagi neyrohirurglar bilan birgalikda birorta xulosaga kelishimiz mumkin siz to'g'risida. Lekin mana bu yerda befarzand bo'lib qolishdan qo'rqaman degan har xil gumonlaringizni unaqa gumonlarga berilib ketmang, chunki asab tizimini buzilishi sizni mana bu holatingizdan ko'ra kuchliroq narsaga kiradi. Hech qachon unaqa yo'lga kirmang. Bu muammolaringizdan hech kim befarzand bo'lib qolmagan, farzandli bo'lib ketasiz, xudo xolasa. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Bir tanishimda hozir shakar kasalligi aniqlandi. 15 ga chiqqan, qanday qilib shuni tushirish mumkin? O'zi shu kasallik haqida ma'lumot bering, to'g'riroq. 15 yoshlik bolada qandli diabet kasalligini paydo bo'lishi, bu birinchi tur qandli diabet deyiladi. Birinchi tur qandli diabetni faqatgina endokrinolog davolashi mumkin. Bu bolalarimiz insulin olishi shart. Agar bu bolalar insulin olmasa, unda qand birinchidan tushmaydi, ikkinchidan hayotiga xavf tug'iladi. Ichki a'zolari ishdan chiqa boshlaydi. Bu bolamiz o'zini organizmini o'zi insulin olmagani uchun, ya'ni bu insulinga qarshi qanaqadir buni organizm uni kallasida yoki atrofdagilarida insulinga qarshilik paydo bo'lganligi uchun buni sog'lig'ini yo'qotib qo'yishimiz mumkin. Shuning uchun 15 yosh bolada hech qachon insulin olmasdan boshqa dori-darmon bilan davolayman degan fikrni yo'q qilish kerak. Chunki 15 yosh bolada oshqozon osti bezini beta kletkalari mutlaq insulin chiqarmay qo'yadi. Bu birinchi tur qandli diabetga kiradi. Qandli diabetda mana shunaqa holat bo'lgandan keyin bu bola insulinni vaqtida olib yursa, to'g'ri ovqatlansa, birorta bir o'zini yonidagi o'rtoqlardan kamchilik holati bo'lmaydi. Ya'ni
Mana butun dunyoga mashhur futbolist Peleni yaxshi bilasizlar. Pele 4 yoshidan qandli diabet bilan kasallangan inson bo'lgan. Menimcha haligacha hayot. Mana ko'ryapsizlar, Pelega jahonga mashhur bo'lishga, futbolist bo'lishiga qandli diabeti ham, insulin olishi ham xalaqit bermadi. Nima uchun endi mana bu 15 yashar bolaga to'g'ri yashash uchun, hayotini to'g'rilash uchun, bir katta bir inson bo'lish uchun qandli diabet xalaqit berish kerak. Uni to'g'ri davolating, endokrinologga nazoratga qo'ying. Davlatimiz tarafdan bolalarimiz uchun insulin ajratiladi, u tekin beriladi. Poliklinikaga borib nazoratda tursa, insulinini berishadi. Vaqtida olishni o'rgatishadi. Ya'ni diabet maktabi degan narsa bor. Har bitta bu viloyat bo'ladimi, bu shahar bo'ladimi, bu qishloq bo'ladimi, ana shu markazlarda qandli diabet maktabi bor. Endokrinolog olib kirib, o'sha maktabda o'qitib chiqaradi. Ya'ni qandli diabet nima, insulin nima, qanaqa ovqatlanish kerak, parhez nima, umuman qandli diabet bilan yashash tarzi qanaqa bo'ladi. Mana shularni hammasini o'zini sxemasi bor. Ana shu sxema bo'yicha, protokol bo'yicha mashg'ulotlar o'tkaziladi. Ibolangiz ana shu mashg'ulotlarni ko'rib chiqqandan keyin bemalol qandli diabet bilan birga sog'lom turmush tarzini qilib yashayveradi. Qandli diabet sizni mana shu 15 yosh bola uchun bu kasallik emas. Bu holat. Faqat mana shu holat bilan birgalikda yashashga majbur. Agar uni u kasallikka aylantiraman desa, demak insulinni atkaz qiladi, to'g'ri sog'lom turmush tarziga qaramaydi, endokrinologga bormaydi. Ana unda albatta kasallik uni organizmiga, jigariga, ko'ziga, buyraklariga zarar yetkazib qo'yadi. Shuning uchun albatta buni nazoratga qo'ying. Saxr kasalligini davolasa bo'ladimi? Qandli diabet kasalligi, yana bir marta qaytaraman, bu kasallikka kirmaydi. Bu noinfeksion kasalliklarga kirib, ya'ni odamdan odamga yuqmaydi. Jinsiy hayotda ham o'tmaydi. Peladan, choynakdan o'tmaydi. Sochiqdan ham o'tmaydi. Hech narsadan o'tmaydi. Bu yuqumli kasalliklar turkumiga kirmaydi. Qandli diabet bu hayot tarzi hisoblanadi. Ya'ni qand paydo bo'ldimi, hayotingni o'zgartirsang, demak, hayot tarzi o'zgarsa, qandli diabet bilan kurash boshlangan bo'ladi. Agar bu ikkinchi tur qandli diabet bo'lsa, semiz odam ozishi kerak, u sport bilan shug'ullanish kerak, to'g'ri ovqatlanish kerak, sog'lom turmush tarziga e'tibor berish kerak, endokrinologga murojaat qilish kerak, vaqtida saxr tabletkasini ichib davolanish kerak. Shunda u davolanib ketadi. Agar bu birinchi tur bo'lsa, ya'ni bolalarda paydo bo'lgan qandli diabet bo'lsa, men yuqorida aytib o'tganimdek, u o'ziga e'tiborli bo'lish kerak, insulinni vaqtida qilish kerak, to'g'ri ovqatlanish kerak, men kasalman degan fikrni kallasidan chiqarib tashlash kerak. Ana shunda u butun umr o'zini sog'lom odamlar qatorida bemalol mehnatini qilib, katta mansabdor odam bo'lib yurishga haqqi bor. Uni hech kim invalidlar qatoriga qo'shib qo'ymaydi.